sentyabr isyonida asosiy aybdor o'laroq ko'rilgan general abduhalim nazarzodaning jiyani yigirma sakkiz yoshli alisher nazarov uch yarim yilga qamalgani haqida ozodlikning tojik xizmatiga tojikiston kuch ishlatar tuzilmalarida ishlaydigan manba ma'lum qilgan u jinoyat haqida kerakli idoralarni xabardor qilmaganlikda ayblangan alisherning otasi abdurahim nazarov rasmiy ma'lumotlarga ko'ra ikki ming o'n beshinchi yil o'n beshinchi sentyabrdagi otishma chog'ida o'ldirilgan ma'lumotlarga ko'ra alisher nazarov sentyabr voqealarigacha dushanbe xalqaro aeroportida ishlagan ammo amakisi boshchilik qilgani aytilayotgan isyondan keyinoq rossiyaga chiqib ketgan eslatib o'tamiz ikki ming o'n beshinchi yil to'rtinchi sentyabrda dushanbe va vaxta shaharlaridagi ikki hujum natijasida tojikiston ichki ishlar idoralarining to'qqiz xodimi o'ldirilgandi tojik rasmiylari bu hujumlar uchun mas'uliyatni o'sha paytgacha mudofaa vaziri o'rinbosari lavozimini egallab kelgan abduhalim nazarzoda zimmasiga yuklagan hujumdan keyin o'tkazilgan aksil terror amaliyoti chog'ida kuch ishlatar idoralarning o'n yetti nafar xodimi hamda nazarzoda guruhining yigirma besh nafar a'zosi halok bo'lgan generalning yana ikki yuz nafar tarafdori qo'lga olingan hoji halim laqabi bilan tanilgan general nazarzoda o'tgan yilning o'n oltinchi sentyabrida o'tkazilgan amaliyot chog'ida o'ldirilgan keyinroq tojik rasmiylari sobiq mudofaa vaziri o'rinbosari mamlakatdagi vaziyatni beqarorlashtirish maqsadida tojikiston islom uyg'onish partiyasi va xorijiy davlatlar ko'magida davlat to'ntarishini amalga oshirishga uringanini iddao qilib chiqdilar bu voqealardan so'ng mazkur partiyaga a'zo bo'lgan o'nlab muxolifatchi qo'lga olindi partiya rahbari muhiddin kabiri esa o'tgan yil martida parlament saylovi natijalari e'lon qilinganidan keyin tojikistonni tark etgan va və... o'shandan buyon xorijda yuribdi kabiri tojik rasmiylari tomonidan o'ziga va tarafdorlariga qo'yilayotgan ayblovlarni rad etgan ozodlik manbasi to'rtinchi aprel kuni ustidan sud hukmi o'qilgan alisher nazarov amakisi bilan hamkorlik qilganlikda ayblanganini aytadi to'rt oy muqaddam rossiyada qo'lga olingan va dushanbega olib kelingan alisher tojikiston jinoyat kodeksining uch yuz qirq yettinchi moddasi ya'ni jinoyat haqida xabar qilmaganlik yoki uni yashirganlik bo'yicha aybdor deb topilgan alisher nazarov qamalganini tasdiqlagan yaqinlari bu borada biror bir izoh berishdan tiyildilar